Do'stlar, bugun men sizlar bilan Ibrohim. Bugun biz kechqurun masxarabozga o'xshagan maxluq bilan urushamiz. Hadi ketdi. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Daraxt chopib quramiz. Kechgacha o'zimizni to'g'irlab olmasak, faqat kechqurun keladi. Biz u bilan kechqurun kurashishimiz kerak. Va mana yerda oshqovoqlar bor ekan, demak. Mana yerda oshqovoqlar bor ekan, demak, mana shu yoqqa yuramiz. Mana shu atrofda qishloq bo'lishi kerak. Kecha tushib qolsam mazgimni qoqadi. Urib ketmasam bo'ldi. Bo'ldi. Daryo toshgan suvlar oqar mahallamning arig'ida. Mana yerda arini uyasi bor ekan. Demak, qo'ya qolamiz. Qurtimni chaqib olib berib ketadi. Qornim ochdi, ovqatlanamiz. Voy, nimani ovozi bu endi? Do'stlar, tez o'zimizga kerakli narsalarni qurib olmasak, bizni itarib ketishadi. Hop. Mana shu to'g'riga yuraveramiz. Daraxt chopib, o'zimizga kerakli narsalarni olamiz. Hop, uyimizda kon bor ekan. Tushiramiz. Hop, tezroq chopib olsak. Kechasi u bilan urushib, mazgisini qoqishimiz kerak biz. Maqsadimiz uni o'ldirish. Maqsadimiz o'ldirish. O'zimiz o'lib qolmasak bo'ldi. Hop. Chopib olamiz. Birorta ham qolib ketmasligi kerak. Qo'y ovoz eshitilgandek bo'ldi. Qochdi, ari quvlayapti, ari. Qochib qutuldik shekilli. Yo'q, kelyapti. Kelyapti. Kechqurun tushyapti. U paydo bo'lishni boshlaydi. Qayerda yuryapti ekan? Aniq o'z yo'limizdan chiqadi. Kechqurun tushsa oxirigacha. Tezroq yugurishimiz kerak, O'zi deyarli kechqurun tushdi mana. Mana qishloq topishimiz kerak edi, ulgurmasak kerak. To'g'ri yuraveraylikchi. Oy ham chiqyapti. Buldozi albatta keladi. O'zi yura tugayapti o'zi. Hop, yog'ochni yasamiz. Versak ham yasab oldik. Hop, verstakni bu yoqqa qo'yib, narsa yasaymiz. Tayoqchalarni ham yasab oldik. Hop. Endi biz yasaymiz. Ashlardan ko'proq olib olsak, bizga kerak bo'ladi himoya uchun. O'zi kechqurun tushdi. O'zi kelib qolsa kerak. O, nima bo'lyapti? Shunaqa qo'yib olamiz. Yo-moyo, yana quyosh chiqyapti. Aytat, har xil joylarga ham qo'yilib ketyapti. Qorinda to'ydi. O, kirib ham oldik. Kichkina shinamgina uy qurib olsak ham bo'ladi. Lak Yo-moyo. Hamma ko'rdimi shuni? Kunduzi keldi. Tezroq qurish kerak. Bo'lmasa itarib ketadi bizni. Mayli. Hop, mana shuni qurib olsak. Tezroq qurib olish kerak. O'zingiz ko'rgan bo'lsangiz, yuzi juda ham qo'rqinchli edi. What the fuck? Yo'q, nima bo'ldi do'stlar? Qandoq qilib? Voy do'stlar. Yuzda ekan-ku. Bir indamadi, ikki indamadi, uchinchisida yomon itardi. O'shaning uchun tezroq qurib olaylik deb aytuvdim. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz bizga obuna bo'linglar. Juda ham qiziqarli videolar chiqaramiz. Bu hamma narsam joyida. Hatto aslahalarim ham ish bermadi. Hop, aslahalarni kiyib olib, qalqon joyiga qo'yamiz. Hop, aslahalarni kiyib oldik. Tayyor turishimiz kerak ekan. U xohlagan vaqtda paydo bo'lib, yo'qolar ekan. Bu shunchaki mo'jiza. Bizni pizdez itaradi bu videomizda. Ovozi kelyapti, qanaqa musiqa cho'lyapti, qayerdan cho'lyapti? Uni ko'ryapsizlarmi uni? Bizni ko'rdi. Ko'zimiz qorong'ilashib ketdi. O'ynayapti. Bo'lmayo. Itarib ketdim. Bu ikkinchi maxluqimiz edi. Juda ham qo'rqinchli. Uyda tezroq qurib bikin bo'lmasak, bizni aynan bu ketishda itaradi. Shuning uchun tezroq qurib olamiz. Bekor boribman oldiga. Bekor oldiga boribman. Musiqasini qarani. Hamma narsalarimizni olishimiz kerak. Ko'z oldimizni qorong'ilashtirib qo'ydi. Yana o'ldirib ketdi. Voy-yo, yana o'ldirib ketdi. Bu nimasi? Buncha tez kelmasa narsalarimizdan olgani ham ulgurmadik. Bu ketishda ko'p o'lamiz shekilli. Bo'ldi. Agar shu video yoqgan bo'lsa, like bosib obuna bo'linglar. Bu juda ham qo'rqinchli ekan. Tezroq narsalarni olmasak, yana itarib ketadi. Aslaha kiyib oldik. Qalqonni ham qo'yib oldik. Boshini ham kiyib olamiz. Bag'dagi narsalarni ham olib olsak, adashmasam hech nimamiz qolmadi. Ehtiyot bo'lib yurish kerak. Ehtiyot bo'lib yurmasak, Voydod yana ovoz kelyapti. Qayer qani u? Agar mana shu yana bir marta o'ldirib ketsa birortasi, videomiz tugaydi va keyingi safar ikkinchi qismini olamiz. Bu safar o'ylarimiz ham tayyor bo'ladi. Voydod tiqilib qoldik, tiqilib qoldik. Mana u qanaqa tuxum edi? Voydod. Qandoq qilsa bo'lmayapti. И zombi What tuxumi the ekan. heck, bro? Qanaqa zombi bu? Wow! Ne bo'ldi ozginda? Shunchaki parchalanib ketdi. Yo, yana keldi, yana keldi. Tez urush kerak, uni o'tiryapti. Urush kerak, urush kerak. O'zi o'lib qolmasak bo'ldi. Oldimiz qorong'ilashib ketganini qaranglar. Qochish kerak, qochish kerak, qochamiz, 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 qochamiz. Oyda juda ham qiyin ekan. Kulishini o'zi qo'rqinchli. Endi qochamiz, qochamiz, qochib kerak. Endi yana bizni itaradi. Endi qochamiz, qochamiz. Orqadan kelmayapti shekilli. Endi qochamiz. Lekin orqadan kelayotganga o'xshaydi. Ё-моё, baribir o'ldirib ketdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.